Assalomu alaykum aziz do'stlar, aziz yurtdoshlar, aziz ustozlar, hamkasblar. Sizlar uchun bir yaxshi yangiligimiz bor. Mana biz nay va fleyta, duduk uchun mikrofonlarni yo'lga qo'ydik. Distansion mikrofonlar sizlarga ko'rsatamiz. Mana ko'rishingiz mumkin. Barcha rasmlarni va barcha informatsiyani yuboramiz kanalga. Mana bu distansion mikrofon endi ochilib xohlasangiz nayga, xohlasangiz duduk, boshqa balkim instrumentlaringiz bordir. O'shalarga qistirib, ish qilib dumaloqsimon instrumentlarga qistirib, distansion mikrofon qilib bemalol chalib yurishingiz mumkin. Juda ham qulay, juda ham sifatli. Bemalol 100 metrgacha distansiyani oladi. Narxi ham yaxshi. Sizlarga barcha ma'lumotlarni yuboramiz va videosini ham ko'rsatamiz albatta aziz do'stlar. Aziz do'stlar, Akemik firmani sizlar bilsalaringiz kerak, chunki ushbu firmaning saksofon uchun mikrofonlarini sotganmiz. Bu mikrofonimiz esa nay asbobi uchun, nay, fleyta, duduk va qolgan asboblarga ham to'g'ri keladi, klarnetga ham to'g'ri keladi balkim. Mana ko'rishingiz mumkin, dumaloq somon instrumentlar uchun mo'ljallangan distansion mikrofon mana bunday qilib ochiladi-yu. Masalan, nay bo'lsa, nayni mana bu ushbu joyga tiqib, qistirib qo'yasizlar va mikrofon shunda nayda turadi bo'ldi. Boshqa ba'zilari, boshqa yana sim shunurlari yo'q, xalaq beradigan. Shunda qistirib qo'yib bo'ldi, chalib yuraverasizlar. Distansion mikrofon juda ham sifatli. Mana shunurlari ham bor komplektda. Mana adapterlari, hammasi juda ham yaxshi, puliga arziydi, ajoyib mikrofon. Va masalan, mana duduklar bor. GG duduklari yetib keldi. Bu uje O'zbekistondagi menimcha 4-chi dudukimiz bo'lsa kerak. Klientlarga juda ham yoqyapti. Skidka asosida buyurtma qilish tavsiya. Rahmat e'tibor uchun. Kimni qaysi savollar qiziqtirsa, kimni qaysidir mahsulotlar qiziqtirsa, bemalol qo'ng'iroq qiling yoki Telegramdan yozing. Biz sizning barcha savollaringizga javob beramiz. Hammaga rahmat.